14 Prince'de buyurdu menin referallardan daromadım, yani abarotum 9575 dolarını teşkil etadi dostlar. Hammaga salom dostlar. Sizlar yana Mr. Uzbek kanalini tomosha qilyapsizlar va men bugun sizlarga sarmoyasiz juda ham katta pullarni ishlash mumkin bo'lgan bitta saytni bitta sxemani ko'rsatib o'taman. Bu sxema dostlar sirli sxema desam ham bo'ladi. Ya'ni hamma ham bu sxemani bilmaydi va bu sxemadan foydalanmaydi dostlar. Bugun men sizlarga mana shuni ko'rsatib o'taman. Video boshlashdan oldin ko'pchilik beradigan savolga javob berib o'taman. Albatta bu sxemada bu saytda telefonda ham pul ishlash mumkin. Deyarli barcha kanalimdagi ko'rsatayotgan saytlarimga, ya'ni videolarda saytlarda telefonda bemalol ishlash mumkin. Shunchaki men kompyuterda ko'rsatayotganimning sababi bu menga qulaylik tarafidan, ya'ni kompyuterda menga qulay bo'lganligi uchun men kompyuterda ko'rsatayapman. Lekin bemalol ko'pchilik saytlarda, barcha saytlarda deyarli telefonda ham pul ishlashingiz mumkin va aytib o'tganimdek, hozirgi ko'rsatmoqchi bo'lgan saytimda ham sxemamni ham bemalol telefonda bajarishingiz mumkin bo'ladi. Biroz o'sha sxemadan foydalanib, sxemani yo'lga qo'yib olganingizdan so'ng kuniga bemalol 500 ming rubl bemalol ishlashingiz mumkin bo'ladi. Buni hali video davomida ko'rasizlar do'stlar, qanday sxema va qaysi saytlar kerak bo'lishini. Bundan oldin esa aytib o'tadigan gapim, har doimgidek kanalga obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Kelgusidagi yangidan-yangi foydali bu videolarni o'tkazib yubormasligingiz uchun va albatta ushbu videoga like bosing va uni ijtimoiy tarmoqdagi do'stlaringiz bilan baham ko'ring. Fikringizni esa kommentariyada yozib qoldiring do'stlar. Bu juda muhim. Albatta sizning likingiz va kommentariyangiz videoni topga chiqarishga yordam beradi. Shuning uchun bularni esdan chiqarmang. Bundan tashqari mening Telegram kanalim va guruhimga ham obuna bo'lib qo'yishni esingizdan chiqarmang. Telegram kanal va guruhda sizlar eng foydali bo'lgan maslahatlar, to'layotgan yoki to'lamayotgan saytlarni bilib turishingiz mumkin bo'ladi. Barcha to'layotgan saytlarni screenshotlari bilan ko'rib turganingizdek tashlab boraman. Ya'ni bu narsalar YouTube kanalda chiqmaydi, chunki har bir to'lagan yoki to'layotgan saytni video qilib alohida-alohida chiqarib o'tirsam, bu ko'p vaqtni oladi. Shuning uchun mana shunaqangi tarzda screenshot qilib va bu yerda qanday chiqarilgan va qanday bo'lgan, qay tarzda bo'lganligini yozib, bu qoldiraman barcha silkalar bilan, kerakli silkalar bilan. Shuning uchun Telegram kanal va guruhga obuna bo'lib qo'yishingizni ham tavsiya etaman do'stlar. Xullas, agar tayyor bo'lsangizlar, biz boshlaymiz. Bu sxemamizda bizga kerakli bo'ladigan sayt Payeer sayti hisoblanadi. Bu hamyonni hamma bilsa kerak, ya'ni ommalashgan elektron hamyon desak ham bo'ladi. Electronic wallet deb yozib ham qo'yibdi. Bu yerda pul saqlash yoki pul kiritib chiqarishdan tashqari bu yerda obmen qilishingiz ham mumkin, ya'ni valyutalarni boshqa valyutaga, fiatvini kriptovalyutaga yoki kriptovalyutani fiatvi valyutalarga, ya'ni dollar, yevro, rubllarga almashtirishingiz mumkin bo'ladi. Va bu saytda yana bir qulaylik tomoni, ya'ni faqatgina hamyon bo'lib qolmasdan bu birja ham hisoblanadi. Ya'ni odamlar bu yerda kriptovalyuta olib sotish ham mumkin bo'ladi. Ya'ni Yobit birjasi yoki bo'lmasa Binance, xullas ko'pchilik birjalar o'zi asosan mana shu ish bilan shug'ullanishadi. Ya'ni oldi-sotdi bilan shug'ullanib pul ishlash mumkin bu yerda odamlar va hozirgi kunda Payeer hamyonini birja sifatida reklama qilayotgan blogerlar ham ko'payib ketdi. Bu yerda ham ko'rib turishingiz mumkin, juda ham ko'p odam onlayn tarzda o'tirishibdi. Bu yerda bir-birlari bilan yozishyapti, narxlarni ko'rib turibsiz, tushib chiqib turibdi va Bitcoin narxini ham ko'rib turibsiz. Bu yerda kecha mana shu yerda yanida ko'rib turganingizdek 1-noyabr kuni, ya'ni 13870 yoki bo'lmasa 13949 da turgan edi kecha kirib qaragandim va bugun ko'rib turganingizdek 13500 ga tushib ketgan, ya'ni 400 dollar kimdir mana shu yerda sotib olgan bo'lsa zarar ko'rdi hozir. Ya'ni odamlar mana shu birjada pul ishlashyapti, ya'ni bu yerda arzon narxdan sotib olishadi. Masalan, hozir tushgan narxi mana ko'rib turganingizdek 13575 dan sotib olishlari mumkin va sotmoqchi bo'lgan paytida mana bu yerda bo'lgani kabi 13949 dan sotishlari mumkin bo'ladi va oradagi farqdan biroz pul ishlashadi. Ya'ni biz uchun hozir bu narsa kerak emas. Ya'ni aytishingiz mumkin, sen sarmoyasiz deb aytganding-ku deb. Ha, to'g'ri do'stlar, hozir buni tushuntirib o'taman. Hozirgi kunda hamma mana shu birjada pul ishlashga qiziqayotgan paytida biz mana shu pul ishlashga qiziqayotgan odamlar orqali pul ishlaymiz. Ya'ni qanday qilib do'stlar? Payeerda ko'rib turganingizdek mana bu yerda nastroyka tugmasi bor. Ko'rib turganingizdek mana shuni ustiga mana sichqonchani olib borganingizda mana bu yerda referral degan bo'limi bor. Boshqa hamyonlarda bo'lmagan narsa mana shu Payeerda qulaylik tomoni bor, ya'ni bu yerda birja bo'lganligi uchun mana shu birjaga o'sha odamlarni ko'proq jalb qilish uchun bu hamyon, Payeer hamyoni referral sistemasini ham yaratib qo'yibdi. Ko'rib turganingizdek, bu yerda mening referallardan daromadim, ya'ni abarotim 9575 dollarni tashkil etadi do'stlar.
Yani mende 231 ta referalim mavjud. Ya'ni sizlar nima qilasizlar? Hozir uchun da aytib o'tganimdek, ko'pchilik mana shu payerdagi birjada pul ishlashga qiziqayotgan paytida sizlar o'sha pul ishlashga qiziqayotgan odamlarni payer hamyoniga, ya'ni payerdagi birjaga jalb qilish orqali pul ishlashingiz mumkin bo'ladi. Boshlanishiga sizlarda 15% emas, 14% lik plan bo'ladi. Ya'ni oborotingiz 5000 dollardan oshganidan so'ng sizlar 15% lik plan yotasizlar. Ya'ni komissiya sizlarga 15% berilishni boshlaydi. Keyinchalik esa 10000 dollardan oshganidan so'ng 16% lik yotasizlar. Mana ko'rdingizdek 16% lik plan yotishimga 424 dollar 43 sent qolgan do'stlar. Bu yerda nima qilasizlar? Mana xohlagan bitta silkangizni kopirat qilib olasizlar va buni qisqartirishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni xohlasangiz Bitly, xohlasangiz Click yoki shunga o'xshash boshqa bir silka qisqartiradigan saytlar orqali va bizga nima kerak bo'ladi? Bizga ijtimoiy tarmoqlar kerak bo'ladi. Masalan, rus auditoriyasida eng ommabop ijtimoiy tarmoq bu VKontakt hisoblanadi va bizga VKontakt kerak bo'ladi albatta. Bu yerda nima qilishimiz kerak? Turingizdek bu yerda subshestvo bo'lmay yotamiz, ya'ni mana bu yerga albatta o'zingizning akkauntingiz emas, o'sha bir fake va akkaunt ochishni tavsiya etaman. Turingizdek o'g'il bola akkauntmi qiz bola mi buning farqi yo'q. Shunchaki ko'pchilikka yozganingiz uchun sizni bloklab tashlashlari mumkin. Shuning uchun o'zingizning akkauntingizni bloklamasliklari uchun fake va akkaunt ochasizlar. Xullas, kriptovalyuta, birja, Bitcoin yoki bo'lmasa obmennik va shunga o'xshash, ya'ni kriptovalyuta birjaga aloqasi bor so'zlarni yozishingiz kerak bo'ladi. Men hozir kripto deb yozib qo'yibman bu yerda va guruhlarni ko'rib turibsiz. Bu yerda 130,439 odam bor va xohlagan bittasiga kirishimiz mumkin bo'ladi. Tavsiya etaman bu pastroqdagi guruhlarga kirishga, chunki biz bitta bizmas bunaqangi sxemadan foydalanadigan boshqalar ham kriptovalyuta deb yozib bu yerda birinchi duch kelgan guruhlarga kirib o'shalarga spam qilishi, ya'ni o'sha yerdagi odamlarga yozishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun biz pastroqdagi masalan mana shu 137,000 odami bor guruhga kiramiz va biz bu yerda nima qilishimiz kerak? Biz bu yerda aktivni foydalanuvchilar, ya'ni mana shu guruhning aktivni foydalanuvchilarini topishimiz kerak. O'ylashingiz mumkin, endi aktivni foydalanuvchi izlab o'tiramanmi deb. Yo'q do'stlar, bu narsaning keragi yo'q. Mana bu yerda podpischka degan joy bor. O'shaning ustiga bir marta bossasizlar va ko'rib turganingizdek, bu yerda aktivni odamlar, mana shu guruhning podpischiklari, obunachilari ko'rinib turibdi. Ya'ni eng tepada, guruhning eng tepasida aktivni foydalanuvchilar turadi. Har doimgidek albatta Telegram guruhga ham kirib qarasangiz, bu yerda eng tepasida aktivnilari turadi. Ya'ni hozirgina yoki bo'lmasa yarim soat oldin kirganlar yoki online bo'lib turganlar tepada turadi albatta. Boshqa neaktivniroqlar do'stlar pastroqda turadi. Buni hamma bilsa kerak. Va bu yerda ham xuddi shu holat, eng aktivni odamlar tepada turadi va biz nima qilishimiz kerak? Bularning akkauntiga kiramiz, napisat sobshenya tugmasini bosamiz va bu yerga quyidagicha yozishimiz kerak bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, bu odamga yozdim. Masalan, siz kriptovalyutaga qiziqar ekansiz, menda yaxshigina yaxshi bir birja bor va u birjada kriptovalyuta sotib olishingiz eng qulay narxlarda yoki bo'lmasa boshqa kriptovalyutaga almashtirishingiz bu sdelkalar tez o'sha darhol kechadi va chiqarib olish ham xohlagan bir usulingiz orqali amalga oshiriladi deb yozdim va birjani silkasini tashlayman deb so'radim oxirida. Ya'ni bu yerda shunchaki silka tashlash mumkin emas, ya'ni darhol spamga ketishingiz mumkin. Shuning uchun oldin o'sha odam bilan so'rashib biroz muloqotga kirishishingiz kerak. Agar o'sha odam ha qiziqaman mana shu birjani tashla desa, keyin biz silkani jo'natishimiz mumkin bo'ladi. Xullas, atprayt tugmasini bosamiz va shu bilan bo'ldi emas do'stlar. Ko'pchilik shunaqa hozir ko'rsatganim uchun bitta odam yozib to'xtatib, ha bo'ldi ishlamadi bu sxema deyishi mumkin, lekin 100% ishlaydigan sxema bu yerda 137,000 ta odam bor do'stlar. Ularning hech bo'lmaganda kuniga 10-15 ta sizga yozishingiz mumkin. Masalan, 2 ta 3 ta fake account ochishingiz mumkin. Ya'ni bu yerda limit bor. O'sha 10-15 ta mi 20 ta mi odam yozganingizdan so'ng sizni spamga tushishingiz va akkauntingiz vaqtinchalik bo'lsa ham bloklanishi mumkin. Keyin o'sha telefon raqamingizni tasdiqlaganingizdan so'ng qayta tiklanishi mumkin, lekin yozgan xabarlaringiz barchasi o'chirilib tashlanadi. Bekorga vaqtingiz ketkazganingiz qoladi. Shuning uchun limitdan oshib ketmasligingiz uchun 15 ta 20 ta xabar yozishingizni tavsiya etaman. Ko'rib turganingizdek, bu yerda boya odamlarga yozgan edim, hali ko'pchiligi o'qimadi. Shuning uchun hozir boshqa odamga yozmayapman. Ertaga yana davom ettiraman bunaqangi tarzda yozishni albatta va odamlar qiziqish bildirsa, o'sha odamlarga men mana bu yerdan kopirat qilib olgan va qisqartirgan silkani tashlayman. Mana shu birjaga kirib, ro'yxatdan o'tib, bemalol oldi-sotdi qilishingiz mumkin xohlagan bir kriptovalyutangizni deb yozib qoldiraman va o'sha odamlar kirib ro'yxatdan o'tsa va o'sha payer hamyoniga pul kiritib, birjada oldi-sotdini boshlasa, uje pul kiritgan zahoti sizga 15% kiritgan pulidan daromad kelishni boshlaydi. Bu passiv ravishda va o'sha odam payer hamyonidan foydalanishni to'xtatmasa, sizga umrbod ham o'sha pullar kelib turishi mumkin. Ko'rib turganingizdek, summa operatsiya o'sha 231 ta referalning oboroti 9575 dollarni tashkil etadi do'stlar. Bu juda ham katta summa hisoblanadi. Xullas, faqatgina bu odamlarga xabar yozib qolmasdan har xil boshqa
usullardan, ya'ni spamdan foydalanishingiz mumkin, spamning boshqa usullaridan. Bu yerda hozir xabar yozish mumkin emas ekan, bu guruhda boshqa bir открытый stenalarni topasizlar, ya'ni guruhga kirib xabar qoldiradigan, ya'ni oldingi boshqa videolarimda aytib o'tganimdek, xabar qoldirish, mana napishite, что не будет deb yozib qo'yib, ya'ni xohlagan narsangiz yozishingiz mumkin. Masalan, perhamyonimizni, referalni silkamizni qoldiramiz va bu yerga yozishimiz mumkin. Masalan, есть очень хороший биржа, на ней можно купить любую криптовалюту, ya'ni любую криптовалюту va хочу золо, ya'ni o'sha yozganimizni shunchaki bir konteynerini olib tashlab, o'rtasidagi o'sha birjani tanishtirish tekstimizni bu yerga yozamiz, ya'ni biroz ma'lumot beramiz, bu qanday silka ekanligini ko'pchilik biladi albatta, Pair hamyoni borligini, lekin ko'pchilik ro'yxatdan o'tmagan ham bo'lishi mumkin va o'sha odamlar bizning referral silkamiz orqali ro'yxatdan o'tsa, bizga umrbod passiv daromad olib kelishi mumkin bo'ladi, albatta yaxshigina daromad bo'ladi. Bu narsalarni olib tashlashimiz mumkin va publikat tugmasini bosamiz. Ko'rib turganingizdek, bizning xabarimiz bu yerga joylandi. Endi bu narsaga qiziqadigan odamlar kirib ro'yxatda o'tsa, bizning referralimiz yaylanadi va har doim daromad olib kelishi mumkin. Ya'ni bu ikkinchi usul edi. Birinchi usul o'sha buyurdagi haqiqatan ham o'sha birjaga, kripto oldi sotdisiga qiziqadigan odamlarga yozish edi. Ikkinchi usul esa bu guruhlarga yozish, guruhlarning o'ziga post qoldirish bo'ladi. Ya'ni открытый mana shunaqa yozib qo'ygan guruhga hamma xabar qoldirishi mumkin bo'lgan guruhlarga yozishingiz mumkin albatta. Va faqatgina VKontakte emas, Facebookda yoki boshqa bir Odnoklassnikda ham bu ish bilan shug'ullanishingiz mumkin. Umuman bu narsa chegaralanmagan. Qayerdan topish xohlasangiz, Telegramdan xohlasangiz, WhatsAppdan xohlasangiz, boshqa bir ijtimoiy tarmoqlardan, Instagramdan odam topishingiz mumkin. Masalan, bu narsaning farqi yo'q, qayerdanligini xullas, mana shu yerga odam sizning referral silkangizdan ro'yxatga o'tsa bo'ldi do'stlar. Foydalanib ko'ring do'stlar, ko'pchilik bir marta yozadi va to'xtab qoladi. Ya'ni bu yerda bir marta yozish kerak emas. Kuniga 15-20 martalab yozishingiz kerak. Kimdir masalan 2-3 ta akkaunt ochishi mumkin, fake va akkauntlar va kuniga 20 ta emas, har bir akkauntdan 20 tadan bo'ladigan bo'lsa, u 60 ta, bir kunda 60 ta xabar yozadi. Hech bo'lmaganda 10% yoki bo'lmasa bir o'sha 60 tadan, ya'ni kuniga 60 ta yozsangiz, kuniga bitta, ikkita odam topiladi, o'sha qiziqadigan va ro'yxatdan o'tadigan. Do'stlar, sizlarga yetarlicha o'sha 2-3 ta odam ham, chunki bizni o'zbek auditoriyasida unchalik ham aktivnist bo'lmasligi mumkin, lekin rus auditoriyasida albatta o'sha 100-200 rubl emas, 1000-2000 yoki 5000, 10 minglab rubllar oborot bo'lishi mumkin bitta odamda. Ya'ni kriptovalyuta sotib olmoqchi bo'lsa, 100-200 dollarga sotib olishi mumkin, masalan 500-600 dollarlik sotib olishi mumkin, chunki ularning oyligi o'sha narsani sotib olishiga yetadi. Bizga o'xshab, masalan 1-2 million oylik olishmaydi, albatta 5-6 million o'sha o'rtacha oyligi 5-6 million oylik olishadi. Xullas, ularda oborot biroz kattaroq bo'lishi mumkin demoqchiman. Ya'ni birinchi kun yoki bir haftada siz yaxshigina daromad kelishmasligingiz mumkin, lekin keyinchalik bu yerga ro'yxatdan o'tgan odam mana shu Pair'dan foydalanishni boshlaganidan so'ng sizga doimiy ravishda daromad kelib turadi do'stlar. Xullas, juda ham ajoyib sxema. Bu sxemani ko'pchilik biladi yoki ko'pchilik bilmasligi ham mumkin, chunki ko'pchilik Pair'da referral sistema borligi va u orqali pul ishlash mumkinligini, xullas bu yerdan bu pullarni keyin bemalol chiqarib olishingiz mumkin, xohlagan bir yoki Kiwi'ga yoki bo'lmasa bank kartalariga, ya'ni Visa kartaga chiqarib olishingiz mumkin. Xullas do'stlar, menimcha barchaga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Shunchaki silkani olasiz, uni odamlarga tarqatasiz, ro'yxatda o'tib sizning referalingizga aylanishsa, sizga qanchadir miqdordagi pullar kelib turadi, doimiy ravishda, passiv ravishda keladi do'stlar. Menimcha sizlarga ushbu video foydali bo'ldi deb o'ylayman. Shuning uchun albatta videoga like bosing va uni ijtimoiy tarmoqdagi do'stlaringiz bilan ham baham ko'rishni esingizdan chiqarmang. Fikringizni esa kommentariyada yozib qoldiring. Bundan tashqari Mr. Uzbek kanaliga obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham bosib qo'ying. Bundan tashqari mening Telegram kanalim va guruhimga ham obuna bo'lib qo'ying. Bu yerda YouTube kanalida chiqmagan saytlarga yoki o'sha saytlar to'layotgan yoki to'lamayotganligini bilib turishingiz mumkin bo'ladi. Xullas, videomiz shu yerda yakuniga yetadi. Hammaga xayr, salomat bo'ling.